24 noyabr uchun valyuta kurslari e'lon qilindi. O'zbekiston Markaziy banki 2025-yil 24 noyabr kuni uchun xorijiy valyutalarning rasmiy kurslarini e'lon qildi. Unga ko'ra, asosiy valyutalar quyidagicha o'sdi. Dollar 56,73 so'mda qimmatlashib, 11.971,40 so'm bo'ldi. Yevro 61,81 so'mda qimmatlashib, 13.797,04 so'mni tashkil etdi. Rossiya rubli 3,54 so'mga qimmatlashib 151,81 so'mga yetdi. Funt sterling 52,65 so'mga qimmatlashib 15.637,04 so'm bo'ldi. Yapon yenasi 0,57 so'mga qimmatlashib 76,37 so'mga ko'tarildi. Shvetsariya franki 72,26 so'mga qimmatlashib 14.862,07 so'm bo'ldi. Xitoy yuani 9,11 so'mga qimmatlashib 1683,69 so'mni tashkil etdi.